Hozirgi kunda dolzarb masalalardan bittasi urbanizatsiya, ya'ni shahar miqyosida shahar gipodinamiya kam harakatli bolalarni o'rtasida ham, kattalarni o'rtasida ham ortiqcha vazn. Vaznni qanaqa yo'qotish? Jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish, fizkultura bilan shug'ullanish, o'zini yarayasha mushaklarga yuklamalar tushirish, bir xil fitness bilan shug'ullanish bilan bir qatorda mutaxassis ko'rigi ostida ovqatlanish tartibini to'g'irlayotganlar ham bor. Kun tartibini to'g'irlagan holda. Endi dietologlar bular qaysi tomondan lor a'zoiga tegishli degan bo'lsa, oddiy burun bichishi, burunni nafas olish qiyinlashuvi, azomator rinitlar, allergik rinitlar degan ba'zi sabab bo'lishi mumkin. Kechqurun xurrak ochishlariga, ayrim holatda tomoq og'rishlariga ham ortiqcha vaznning ta'siri bo'lishi mumkin. Endi ortiqcha vaznning yana bir nojo'ya ta'sir tomonidan yurak qon tomir majmuasiga, bo'g'inlarga, suyak mushak tayanch sistemasiga ta'sirlari bor o'ziga yarasha ortiqcha vaznning. Lekin bunda ozdirishga qilingan sayr harakatda agar noto'g'ri ovqatlanish rejimi tuziladigan bo'lsa, bu o'z navbatida organizmga juda katta zarar yetkazishi mumkin. Nafaqat tishda to'kilishi, tishlarda kariz bo'lish. Nafaqat soch to'kilishi, soch to'kilishi bo'lsa erkak kishi kecha bo'lsa mana shu kal oldirib qo'yib bo'ldi. Masalaga yechimini topdi. Lekin bizani a'zolarimizdan bittasi bu yurak. Yurak kaliy, magniy, natriy, kalsiy mana mana shularni qondagi me'yori nisbiy me'yorining milligram milligramni o'zgarishiga juda sezgir a'zolardan bittasi. Noto'g'ri sharlatan dietologlar o'zicha qotti pul aylanadi bu dietologiyada qon o'zdirishda hozirgi kunda juda katta mablag'lar aylanyapti. Dunyo miqyosida ham bu bor narsa. Qilinishi yurakda o'z ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun bu yerda shu kardiolog shifokori nazorati ostida kerakli mutaxassis bilan maslahatlashgan holda bu tadbir amalga oshirgan maqsadga